Пандемия хаман давам етмоқты. Коронавирус инфекциясыге қаршы күрәште карантин қайдаларыге рая етіш кәсәлікні алдына алыштагі ең самарали чарадыр. Хамкәспім Дилфуза Хакимова Зангиота туманыдагі юқымли кәсәліклер шифаханасыдагі халат білен танышты. 452 коронавирус билан касалланиш ҳолати. Йил бошидан буён энг баланд бу кўрсатгич 5-май ҳолатига тегишли. Вахоланки шу кунга қадар 1 миллион доза вакцина қўлланилди. Албатта, бу жараёндан умидимиз катта. Бироқ пандемияга қарши турушнинг самарадорлиги фақат вакциналарга эмас, балки ўзимизнинг масъулиятимизга боғлиқ эканлигини англаш вақт келди. Бу ҳақда Зангиота тумандаги ихтисослаштирилган кўп тармоқли юқумли касалликлар шифоханаси мутахассисларининг фикри. Birinchi sonli respublika maxsus Zangiota shifoxonasida 1000 tadan oshiq bemor davolanmoqda. Mana shu 1000 ta bemor ichidan 125 tasini bolalar tashkil etadi. Birinchi to'lqinda bolalarda deyarli shifoxonaga uchrash holatlari uchramasdi. Kasal bo'lardi. Yengil formada 1-2 kun ichida tuzalib ketishardi. Endi bolalarda uchrashi ko'paygan. Sabab koronavirus infeksiyasini mutatsiyaga uchrab, yangi turlari, shtammlarini paydo bo'lishi. Bugungi kunga kelib, aynan yoshlarda, mana bolalardan tashqari yoshlarda ham ko'p uchrayapti. Chetga chiqib kelishlar, viruslar har xil turli shtammlarni kirib kelishiga olib kelyapti. Bundan tashqari, ko'pchilik unutib qo'ydi karantin qoidalarini. Ijtimoiy masofa saqlash, maskadan niqob taqib yurish, qo'llarga shu ishlov berish unutib qo'yildi. Bu narsalarga rioya qilmaslik natijasida mana yana pandemiyani kuchayishiga olib keldi. Shifoxonaning qabul diagnostika bo'limi bemorlarni tizimli ravishda gospitalizatsiya qilish tartibi yo'lga qo'yilgan. COVID-19 taxmini mavjud bo'lgan bemor 15-20 daqiqa vaqt ichida to'liq tekshiruvdan o'tkaziladi. Majmuaning o'zida koronavirusga ekspress test yoki PCR usulidagi tekshiruv, qon tahlili, multispiral kompyuter tomografiya xulosasiga ko'ra bemorning holati aniqlanadi va zarur choralar ko'riladi. Shifoxonada bemorlar parvarishida barcha jihatlar e'tiborga olingan, ayniqsa ovqatlanish ratsioniga alohida e'tibor qaratiladi. COVID-19 bilan kasallangan bemorlarni kaloraji ko'proq bo'lishi kerak. O'shanga hamma maxsusli mahsulotlar, xol mevalar ratsionlarimizga qo'shilgan. Bizda hamma outsourcing firmasi bilan shartnoma tuzilgan. 3 mahal ovqatlarimizni hammasi texnologiya bo'yicha tayyorlanadi, issiq holda bemorlarga yetkazib beriladi. Qisqa vaqt ichida yaratilgan majmuaning unikalligi shifoxona o'zida qulayliklar, imkoniyatlar va mutaxassislarni mujassam etganligida. Shuningdek, pandemiya davrida orttirilgan tajriba va salohiyat ham yetarli. Kasallanish holatining ko'payishi ehtimoliga konservatsiyalangan bo'limlardan foydalanish imkoniyati ham shu yerda. Barcha tayyorgarliklarga qaramay, shifokorlar ogohlantirishmoqda. Eng yaxshisi ehtiyot choralariga amal qilish. Murojaat qilib kelgan bemorlarni so'rab surishtirganimizda demak, ko'pchiligida barvaqt o'z vaqtida tibbiy muassasaga murojaat qilmaganligi, uning orasida o'zini o'zi uyda davolash bilan bog'liq bo'lgan holatlar juda ko'p uchramoqda. Uning oqibatida kasallanish zo'rayib, nafas yetishmovchiligi kuchaygan holda bizlarga murojaat qilishyapti. Albatta, MSKT tekshiruvidan o'tgandan keyin ko'pchiligini o'pka zararlanish foizi 50%dan yuqori tashkil etadi. Zangiota ixtisoslashtirilgan ko'p tarmoqli yuqumli kasalliklar shifoxonasi O'zbekistonda so'nggi yillarda yo'lga qo'yilgan aholini COVID xavfidan muhofaza qiluvchi ixtisoslashtirilgan tibbiy yordamning bir ifodasidir. Vaksinatsiya jarayoni ham davom etyapti. Bir so'z bilan aytganda, davlatimiz aholi salomatligi yo'lida barcha imkoniyatlarini ishga solmoqda. Bizdan esa ko'p narsa talab qilinmayapti. Mas'uliyatliroq bo'lib, jamoat joylarida niqoblarni taqib yurish va ijtimoiy masofani saqlash xavf aynan bizni chetlab o'tadi degan fikrdan yiroq bo'lish. O'zingizni va yaqinlaringizni asrang.